Mali Baturba geliyor dostlar. Toshkentski nomerda so'raymiz. Nech pulga sotdi yo qaytdi? Aka nech pulga sotildi? Aka 25 dan qaytardi. 25 dan yili necha? 20. 20 sotsam to'g'ri aytib so'raymiz 70 mingdan deyapti nech sabr. Aka nech puldasiz buni? Sotdim. Sotdingizmi? Qancha? Qancha? 83. Yili necha? 15. 15. 20 ketyapti. 20? Yili necha? 4 kun bo'lib chiqqan. 4 kun bo'lib 2120 mingga sotildi. Sotildimi? Qanchadan qaytdi oxir narxi? 155. 155. Centra. Sotildimi qaytdi? Sotildi. Qanchaga? 210 ga. Yil necha? 23. 23. Avtomat kerakmi? Spark qanchaga sotildi bu? Spark 70 dan 70 dan qaytdi. 70 dan qaytdi. Yil necha? 11. 11. Sotildimi qaytdimi? Sotildi. Qanchaga? 90 million. 90 million yil necha? 22 top toza metan. 22 90 million. Tika sotildimi qaytdimi? Qanchadan? 26. 26-ni? Aka jentra sotildimi? Ha. Qanchaga? 80. 80 yil necha? 12. 12 yaxshi bilan 80. Nexia avtomobilimiz kelyap so'raymiz. Nech pulga sotildi aka? 55 yil necha? Necha? 2010. Qanchaga? 175. 175 yil necha? 23 56 qilib o'tgan. 56 qilib. Yaxshi bilamiz aka. Sotib olganini bir yidek olib. Mana mana shu akasi oldi mana. Mana. Atasi oldi. Nech pulga oldingiz jentrani? 174. 174? 5 pravek. 5 pravek jentr. Mati sotildimi aka qaytdimi? 36. 36 yili necha? 2005. 2005 yaxshi bilan. Aka sotildimi qaytdimi? 87 ga sotildi. Yili necha? 20. 20 yaxshi bilan bilingiz. 87 millionga 2020 Damas sotildi. Assalomu alaykum. Surxon netnesh bir gap deyan aziz obunachilari, tun ko'p ishq bog'zlari. Mana do'stlar, keyingi avitimiz ham yaqinladik do'stlar. Surxonda viloyat Angor tumanida do'stlar. Juda chiroyli qilib berman aka. Like bos, podpisch qilib turamiz do'stlar. Kimdan kim shunaqa tun ko'p onlar ko'rsa, ekrandan nomerlarga bog'lanasiz do'stlar. Sizlar ham shunaqa tun ko'p onlar qilib beramiz mana. Mana pastki tomonlarga do'stlar, ko'rib turasizlar. Ana tavash 15 sandan chiroyli qilib tushirib berdim mana aka. Ancha vid qo'shadi bular. Ichki holat ichkarini ham ko'rsam mana hozir. Mana sizlar ichkari holatlari mana. Shuna qazi mashinalar bilan chiroyli qilib berdim mana. Like bosib podpisch qilib turamiz. Ekranda nomerlar bog'lansalar, Telegram bor, Telegramdan aloqa chiqasizlar. Dostlar like bosib podpisch qilib turaman. Kimda kim shunaqa turga fonlar kelsa, ekranda nomerlar bog'lansalaringiz, sizlarga ham shunaqa qilib beramiz. Likelab deb likelab bosib turamiz podpisch qilib. Ey assalomu alaykum. Surxon dedingiz, bir gapdan aziz obunachilar, real sotilgan va qaytgan mashina narxlarini tanishtiramiz do'stlar. Haftani bozor kuni kanalimiz yangi obuna bo'lsa, yangi kanalimizdan videolar bilish bilan ko'rasiz. Real sotilgan va qaytgan avtomobillar narxlarini tanishib boryapmiz. Katta likelab bosib turamiz. Kanalimiz rivoji uchun. Likelab bepul. Kabin chasi bor, kichkina. Necha pul to'ladi keyin? Real sotilganini tanishtiramiz. 5 mingta to'ladi. Aka necha pul sotildi? 118. Kobul. Qaytdimi? Sotildi. Qanchaga? 95,5. 95,5 yili necha? 19. 19. Qayerga olib ketyapsiz uni? Sho'rchi. Sho'rchiga. Yaxshi kunlar buni. Mikrobotga salom deymiz. Aka necha pul sotildi? 60 million. Yil necha? 2010 60 million Nexia 2 sotildi. Aka sotildimi qaytdimi? 87 ga sotildi. Yili necha? 20. 20 yaxshi bilan bilingiz. 87 millionga 2020 Damas sotildi. Qayerga ketyapti mashin? Sho'rchiga. Molodes. Real sotilganlar. Aka sotilmay qaytdimi? Qanchaga? 52. 52 ga yil necha? 13 yaxshi bilan bilingiz. Mati sotilmay aka qaytdimi? 36. 36 yili necha? 2005. 2005 yaxshi bilan bilingiz. Aka sotildimi qaytdimi? Ha, sotdi. Qanchaga? 41. 41 ga yili necha? 2009. 2009. Yaxshi kunlar bilingiz aka. Tamam. Laba sotildimi? Qanchagan qaytdi? Yo, sotilmadi. Aka sotildimi qaytdimi?
Qanchaga? 175. 175 yil necha? 23 yillik 56 kilo bitta bo'lgan. Yillik 6 kilo. Yaxshi bilamiz aka. Sotib olganini bir yidek olib chiqqan. Mana shu akasi oldi mana. Mana. Qatasi oldi. Nech pulga oldingiz jentrani? 174. 174? 5 pravek. 5 pravek jentra. Kecha chiqqan. Aka spar qanchaga sotildi? 77. Yil necha? 77 milyon spar sotildi. Aka qancha sotildi? 10 ming yurgani 3 kun. 3 kun. Yil necha buni? Yil aka? 18. 18. Yaxshi bilamiz. Nexia 3 sotildi 10 mingdan. Nexia avtomobilimiz kelyap so'raymiz. Necha pulga sotildi aka? 55. Yil necha? Necha? 2010. 2012. 2. Bu tarafdan avtomobilimiz kelyapti. Necha pulga sotildi aka? 116. 116 yarim. Yil necha? 15 sentra. Akala sotildimi, qaytdimi u? 46 sotildi. 46 yil necha? 2009. 46 millionga sotildi Nexia. Aka sentra sotildimi? Ha. Qanchaga? 80. 80 yil necha? 12. 12, yaxshi bilaman, 80 millionga sotildi. 047 Damas sotildimi? Qanchaga? 60 yil necha? 60 millionga sotildi Damas. Nexia bir qanchaga sotildi aka? 44 yil necha? Qancha? 99 44 millionga sotildi Nexia bir. Nech pulga sotildi laba? 15 dan. 150 milliondan qaytdi. Ya 115 milliondan degani. 22 mi yili? 22 noyabr. Nech pulga sotildi? 56. 56 yil necha? 19 30 million. Spark qanchaga sotildi bu? Spark 70'ten kaydı. 70'ten kaydı. Yılın neçi? 11. 11. Saatlı mı kaydı mı? Kaydı. Kaçıdan? 103 milyondan. 103 milyondan. Yılın neçi? 2015. 90'lı numara dedin. 90'lı 267. 90'lı? 267. Aha. 32'nin ölçü. 32'nin ölçü. Yantara. Riyanlı saatlı kanalına dostlar. Saatlı mı kaydı mı? Qanchaga? 114 ham. 114 ham yil necha? 14. 14. Aka nechta sotildi? 87 sotildi Damas. Malibu turbo kelyapti do'stlar, Toshkentskiy nomerda so'raymiz ularni. Nechta pulga sotdi yoki qaytdi? Aka nechta pulga sotildi? Aka 25 dan qaytardi. 25 dan yil necha? 20. 20. Sotsangiz nomerda ayting. Sotsangiz nomerda ayting. 91 lik 22 25 20. 582? 25 20. 25 20. Variant bartirgan bormi yo'qmi? Yo'q. Tag'i narxga. Tag'i narxga ekan. Chaqira. Aka sotilmay qaytdimi? Sotildi. Qanchaga? 49. 49 yil necha? 11. 11. Qanchaga? 60. 60 million? Yil necha? 12. 12. Sotsangiz nomerda ayting. 91 lik? Yo'q. 585. Necha? 35.00. 35.00 nomerda telefon qilasiz. Kobul. 21.106. 21? 210 millionga sotildimi? Ha. 106 millionga. 106 millionga? Yil necha? 2021. 2021. 19. 19 yaxshi bilamiz. Aka sotilmay qaytdimi? Sotildi aka. Qanchaga? 115. 115 yil necha? 14. 14. Yaxshi bilamiz. Ikki rul yurgan ekan. Sotilmay qaytdimi aka? Sotildi. Qanchaga? 150. 150 million? 1. 51. Yil necha? 20. 20. Yaxshi bilamiz. Nexia 1. 303. Aka nech pul sotildi? 66. 66 yil necha? 7. Kim 7? Maladiz, yaxshi sotdi. 20 ketyapti. 20? Yil necha? 4 kun bo'lib chiqqan. 4 kun bo'lib 2120 mingga sotildi dedim. Nech pulga sotildi? 110 million. Gold avtomobili sotildi 2014 yil 90 millionga. Aka nech pul sotildi? 58. 58 yil necha? 2006. 2006 58 million. Aka bu nech pul sotildi? 170 dan qaytdi. Nechta nomerga dukalar bu? 3.5. 3.5. Nomi nima buni? Donkin. Sotsangiz nomerda ayting.
Hayır gazım. Mana mı? 91 lik 971 72 02. Bo'ladi narx qancha oxir narxi? Oxir narx qancha? 180. Ha, chantonada yubola zo'rda mana shu. Aka nech pulga sotdingiz? 125. 125 yil necha? 13. Ko'p sotildimi, qaytdimi? Qanchaga sotildi? 140 yil necha? 2018. 116 milyonga sotildi Damas 2023. Salondan chiqqani qancha bo'lgan bu? Matoydan chiqqan ekan. Un saks qanchaga sotildi? 90 ga. 19. 90 ga sotildi. Aka nechta sotildi? 110 million. 110 million yil necha edi? 2015. 2015. Sentra. Nechta pulga sotildi aka? Neç bir satıldı? Neç bir satıldı? 60'dan kaydı. Burası da 60'dan mı? 21. 21? Aha bak bana çıkardım. Satıldı mı kaydı mı? Satıldı. Kaç çıkın? 163. 163? Yıl neçi? 20. 20. Satıldı mı kaydı mı? 120. 120 yıl neçiydi? 17. 17 yaş kılamamızda. Shunaqa gaplar real sotilgan va qaytgan avtomobillar narxi laklab bos pardeshga qolam yangi obnasi obnoq ham 2008. Aha. Donus super salon. Aha. Nech nima ishlaydi? Nech bir sotildi? 78 so'rayapti bizlar. 78 so'radimi o'zi bozor? So'ramadi. So'ramadimi? Nech pullar bo'lsa telefon qilsin. Hozir bir qo'l aka. Nech pullar bo'lsa sotamiz uni. Bitta bo'lsa 70 million bo'lsa. Voy. Nech pullar ham bor? Bunga qayd nomer aytib so'raymiz 70 million deyapti Nexus. Aka nech pul deyapsiz buni? Sotdingiz mi? Qancha? Qancha? 83. Yil necha? 15. 15. 83 million. Sotildimi, qaytdimi? Sotildi. Qanchaga? 90 million. 90 million yil necha? 22.90. 22.90 million. Sotildimi? Qanchaga? 45. 45 yil necha? 2009. Sotildimi, qaytdimi? Qanchadan? 70dan. 70dan sotsan nomerda ayting. 91 lik 511 571. Nech pul bo'lsa telefon qilsin. 75 lik. Yil necha? 22. Sotildimi? Qanchaga? 109 lik. 109 bilan yil necha? 2014. Mexanika? Mexanika. 109 mexanika. Centra. Sotildi, qaytdi. Sotildi. Qanchaga? 210 ga. Yil necha? 23. 23. Avtomat kerak. Surxondaryo 75 kirgapti. Sotildi, qaytdi. Qanchadan? Necha? 149 yil necha? 2014 oxiri. Largus avtomobil chiqyapti, so'raymiz. Aka sotildimi, qaytdimi? Qanchadan? 100. Aka nech bilan sotildi? 51'den. 51'den. Buradan satıldı mı? Kaç ekan? 60. Yıl neçeydi? 11. Aka mat satıldı mı, kaçtı mı? Satıldı. Kaç ekan? 40'ka. 40'ka. Yıl neçeydi? 2006. 107 milyon 2023 mi? 23 satıldı. Aka sotildi mi, qaytdi mi? Sotildi. Qanchaga? 24. Yil necha? 14. 90 ming yurgan 124 mingga sotilibdi. Ha, birmi? Aka nechta sotildi? Nechta sotildi? 130. Nechta sotildi aka? 88. Yil necha edi? 18. 88. Sotildi mi? Qanchaga? 119. 98 yil necha? 21. 21. Bobo qancha sotdingiz? 19. 2023 mi? Bozor shunday nariga betiga o'tib turaman. Sotildimi? Qanchaga? 17 yil necha? 23. Nech pul sotildi? 47. Qaytdi. Qaytdimi? Qanchadan? 55 yil necha? 2009. X2.
Neçmədən qaytdı aka? 1 ilə 72-də. Qaytdı. Qancadan? 1 ilə 75 min. 1 ilə 75 minlərdən. Qancaya satıldı? 166. 166 mı? Yıl neçə? 22. Qancaya çıxıram? 166. Qancaya satıldı bu? Satıldı mı? Qancadan qaytdı axır narxı? 155. Aka neçə pula satıldı? Qancadan? 170. 72 yıl neçə? 2014. Tika satıldı mı, qaytdı mı? Qancadan? 26-nı. Satıldı mı? Qancaga? Neçə? 112. 112 ya, yıl neçə idi? 22. Aha, yaxşım. Surxonda 75. Salam deb qo'yingiz. Necha pul sotildi? 110. 110 yil necha edi? 13. 13. Yurgan qancha ekan? 30. Qo'l avtomobil sotildi mana. Qanchaga sotildi? 114. 114 yil necha edi? 22. 22. 114.